o'quv kursimizga nima uchun boshqa mutaxassislarni ham qo'shganman? Sababi men o'tganim boshqa anatomiyani, vrach o'tgani boshqa. Gulruh institut bitirgan, pediatr, vrach bo'lib ishlaydi. O'shaning uchun u o'rgatadi anatomiyani. Ayollar masaji, ozdiruvchi masaj menga umuman begona. Men ozdiruvchi masaj qilishni bilmayman. Ayollar masajini men esimdan chiqarib yuborganman. Men necha yildan beri qilmayman ayollar masajini. 5 kun men dars o'taman boshida. Bir kun Gulruh Rahmatjonovni pediatrim anatomiyani o'tadi. Bir kun ayollar masteri yoki Dildora yoki Lobar, uni men Surayoda o'qitib kelganman ikkalasini. Surayoda ham o'qidi. Sizlarga ayollar masajini o'rgatadi. Ozdiruvchi, banichni, olovli, ayollar masajiga kerak bo'lgan hamma narsani bir kunda o'rgatishadi. Shu darajada o'rgatishadiki, ozdiruvchi masajga ishlatayotgan skrablaringlarni qanaqa tayyorlashgacha o'rgatishadi. Zuluni esingizda bo'lsa, oldin o'zim o'rgatardim. Sababi o'zim gerodoterapiyada ishlaganman, o'shaning uchun o'zim. Lekin buni ham sifatli sizlarga bilim berish uchun bizda mutaxassis Izzi filialida Nargiza opa ishlaydilar. Ular o'sha yerda ishlaydilar. Izzi filialiga borasizlar, ana o'sha yerda xohlasanglar 1 kun, xohlasanglar 2 kun qo'yib beramiz. Qo'linglar bilan bittalab kesishdan tortib, zuluni qo'linglarga olib, qaysi